Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Zahra Al-Shams mijozlari, Zahra Al-Shams kuzatuvchilari, YouTube, Instagram, Telegramda kuzatayotgan qizlar, opa singillar, buvijonlar, onajonlar. Abayalarimizni hammasi Dubaydan. Narxlari 100 dollardan. Razmerlarimiz o'zbek razmerda 48 dan 56 gacha bo'ladi. Turk razmerda 38 dan 52 gacha bo'ladi. Корейский бархат, натуральный бархат, yozgi, qishki fasonda zakaz qilsanglar bo'ladi materialni. Bular faqatgina zakazga chiqadi. Bizada magazin yo'q, onlayn gruppa va ishonchlik, halol, Toshkentda adminkam Dilobar. Bemalol pulni berib olib ketsanglar ham bo'ladi. O'zbek so'mida olamiz pulini. Hamma anaqamiz original, ko'rsatib turgan narsamiz video qilinadi. Telegramda kuzatishinglar mumkin. Batafsil ma'lumotlar Telegramdan olishinglar mumkin. Man o'zim Dubaydan birinchi qo'l chiqazaman. Optimga ham, donaga ham.